Bir Mansur degan kishi bo'lgan ekan deydi. U kishi aytadilarki, hech u kishini xafa qilib bo'lmas ekanda. Xafa bo'lsa ham birpas esdan chiqarib yuborar ekan. Bir kishi ko'nglini og'ritib qo'ysa, borsa oldiga, "Birodar, uzr, boya shu ko'nglingizni og'ritib qo'ydik, xafa qildik", desa agar, "O'tgan ish eslanmaydi", deb qo'yar ekan. Tamom bo'ldi, esdan chiqarib yuborar ekan. Yana kelib kimdir hamma xafa qilganlar, mashhur gapi shu, o'zbekcha aytganda, "O'tgan ishga salovat" der ekanda endi. "O'tgan ish eslanmaydi", deb qo'yar ekan. Keyin u kishi vafot etdi vaqt etib deydi. Vafot etganda u kishini bu solih do'stlari tushlarida ko'radi. Tushda ko'rsa, haligi bir chiroyli hay'atda turibdi. "Nima topding?" desa, "Robbimning roziligini topdim, jannatni topdim", deydi. "Nima bilan topding?" deydi. Tushda so'rayapti. "Alloh taolo meni qarshisiga turg'izdi", deydi. "Va meni hamma gunohlarimni meni qarshimga qo'ydi. Men o'yladimki, halok bo'laman dedim. Tamom dedim. Alloh taolo aytdiki: "Ey Mansur, o'tgan ish eslanmaydi", deb aytdi.